کلر تیشلیم نگه بونچه بکره سیز ما بولده اوی بابا بولده فتر بولده بونده تشنطق برای گپره نما بولده ازی اوی بویمز از شمشید آخب گچشده بویمز که اغره چشده یاقه اوی یقنده ماشینه ساد کنده این خبری ایله بار ماشینه نه پولو نیم تلت اقنچه اولارم میام بویمز یم شمشید آخب گچشده کنایه واقعه کمی تیز زمینی سگ خبر بیارم از تو کنگ را خلمی دی سگ در اش کیس آیا توپلار میاد کلم بیا خواهد را به همه سیاه شد اوزی زباسی خودم تاخیروف، سلطنت تاخیروف من اولیم شلنده، نخواهید اونو بز بیگه بردم شلب گلدیک بزگه اونو شلش آسان بولمنده عادتا بناقه حالتلرده اولیم بز 6 ساعت ایچیده تاپامیز اوز ایلگه یخش تنش بولگن انسان اکن که ایچیدن پیشکن ایار اولی اکن آچه گیب همدان کتمم، بو آدمدان کتما گندم. این نمچون ارد بر میمان، با خرما که اوزه بومسام، جدیم عجابی، انسانی بله. بو با خرما سفر بلند تانش کن در ریزگه کانچه بولگه؟ با خرما که املا تانش کنم ازگه کیلچه بوده، کیلچه بوده تانش کنم ازگه. لیکن شو تانش کن یلیم ازده مادیدا، هنچون چه برگه اش کل دیک اولایی واردی کردیم از واریدا. ها دوره. کن وارد بزیم امروز مهمان بودند، با مصلحت اشتاق لردیک، خواهد ترسی. و حال که اونو نیات یمان نگه سیزم کن بوسیم. کی وقت دیسیز؟ اوزیم غرد آرت دکن. حتی که حاضرم شو آدم اغرلی کنیگه. شام میترم ما. البته میگم خم مسن اوزتان آمد. بلاس مرتاحتیار گوچه. بس او آدم که جدیم قطعی شام گندی که سبب او آدم جدیم بر اجایب. وای کسیس چه؟ بطور باشلی ایزو مرب کت دیو یه ن اجایب دیشی زخاری. اجایب مش. بو آدم سلامنا راست لقلت کن کورنده. لقلت شم یکم، حتی کی تو خشکیانم از دیبوب کت کنده. تو غرما داداسه؟ شکر. کن باهم کیلو نه؟ کی؟ سلطانه؟ کن ما. سلطانه؟ ولی بیا. سه صبح چکی؟ ولی. پولی ولن تک. سه صبح بیت. اوکی. خوش گیبسیز من هکت. اسلام علیکم بخواهد. علیکم اسلام. کلی یخشمسیز. سالوالیز یخشمه. یکیلر، دولار خینچمه. اوزیز یخشمسیز بخواهم اکه. ایدیگل یخشمه. یخش کلدیلامه. رحمت. بیگی کرمز اکه. بیگی کرمز. چی کرده نمی خلامز؟ من شده اتره خوالامز. بیرون اتره. تازو خوالا. همه. قند برخمه دمسر. سلطنت. نبی. بل بلمسام قیرده. اوه شلوغانی جای لگه واردیک. آه بهرام که کنه. کنه. تنشی که خاطر جمع میکنیم. الله اکبر. اوه اون جای لانه گپرسی تل آجس. انگرین دیگه تومار لگه وارد بیدیک. وای خواهی ایند بهرام که املا کتیش باشش عرف استم بس. میگه وارد بیدیک خلاص. بخرم که همیا آلتندم بیشکت کنم، لیکن بوسپار اومه بیشتر از 10 گیتدم.
Sababi ki bu yerga borganimizda bizni shunaqangi insonlar kutib olishdi. Ishonsang, oyog'imiz tagiga qo'ylar so'yishdi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi ovqat yesam, endi u yerda dasturxonda noz-ne'matlarni gapirib ado etib bo'lmaydi. Bahrom akamning hurmatlarini ko'rib, to'g'risiga ta'riflashga tilojiz. Endi ishni ham shunaqangi hal qildilar. Xamirdan qildi shunday sug'urganda sug'urib oldilar o'zi ham. Juda ham zo'r bo'pti-ku. Ha, endi hozirgi vaqtda kattami, kichikmi, biron-bir o'zingizni biznesingiz bo'lmasa bo'lmaydi. To'g'ri. Ana shuni albatta qilish kerak. Albatta. Mana men 3-4 ta biznesni yuritib qo'yganman. O'zim bemalol yuraman. Asosiysi ishni yo'lga qo'yib olsangiz bo'ldi. To'g'ri. U yog'i asta-sekin o'zi ketaveradi. Xudoning barakasini bersin ishlaysiz. Xudo xohlasa Qodirjon ishi yo'lga qo'yib olsa, ana undan keyin ko'rasiz kelin. Hali hayotingiz butunlay o'zgarib ketadi. Ilohim, aytganingiz kelsin aka. Ilohim, aytganingiz kelsin Bahrom aka. Ochig'i Qodirjonga juda mehrim tushib qoldi. Men rahmat aka. Unga juda ham o'rganib qoldim, kelin. Buni o'z sababi bor. Sababi bor. Ha, sababi bor. Nima sabab bor aka? Meni bir ukam bor edi. Mendan keyingisi. Ismi Sultan edi. Qarang, rahmatli Sultan ukam xuddi quyib qo'ygandek, ikki tomchi suvdek Qodirjonga o'xshadi. Ko'rinishlari, hattoki fe'li atvori ham quyib qo'ygandek o'zi. Shungami har safar Qodirjonni ko'rganimda juda ham boshqacha bo'lib ketaman. Bahrom aka, ming bora uzr so'raganda IBO deyshadi. Ukangizga nima bo'lgan? Eslasam yuragim eziladi. Avtohalokatga uchrab ana o'sha avtohalokat oqibatida halok bo'lgan. Ye, Alloh rahmatli bo'lsin. Eng achinarlisi aynan meni topshirig'im bilan yurganida mana shunday ishlar bo'lgan. U kunlarni eslash men uchun juda og'ir Qodirjon. Alloh sabr bersin. Bu yog'iga faqat yaxshi kunlar bo'lsin aka, xonadoningizda. Mayli, siqilmang Bahrom aka. Ilohim oxiratlari obod, joylari jannatdan bo'lsin. Saltanat, sen choyponga qaragin. Xo'p bo'ladi. Ha, mayli Qodirjon. Endi bu gaplarni qo'yaylik. Bu yog'iga ishdan gaplashaylik. Xo'p. Endi ish boshlashni o'zi bo'lmaydi. To'g'ri. Har bir ishni o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Albatta. O'ziga yarasha yugur-yugurlari bor. Sarf xarajatlari bor. To'g'ri. Shuning uchun mana buni olib qo'ying, qo'jon. Yo'q, aka, uni xijolat qilmang. Olavering. Hali yana beraman. Endi shunday paytlarda sizni qo'llab-quvvatlab turishim kerak. Bu ishni yo'lga qo'yishi o'zi bo'lmaydi, hali ukajonim. To'g'ri, to'g'ri. Bahrom aka, to'g'risi gap. Biz ham uyda kelinizni ozmi ko'pmi yig'ib qo'yganimiz bor edi. Ha, yetmasa ana mashinani sotaman, nima? Bir eskiroq bo'lsa ham bir Jiguli olib, ish bitirishga minib turardim. Mayli-ku, ya. Aytayapman-ku. Biznesni xarajatlarsiz yo'lga qo'yib bo'lmaydi, ukajonim. To'g'ri, to'g'ri. Shuning uchun nimaiki yordam kerak bo'lsa, qo'limdan kelgan yordamni ayamayman, ukajon. Rahmat. Faqat uyalar, tortinib, xijolat bo'lib turmasangiz bo'ldi. Xo'p. Sizga mehrim bo'lakcha, ukajon. Ukam sultonning o'rnida menga qiyomatli uka bo'lasiz degan umiddaman. Rahmat. Bahrom aka, avvalambor xonadonimizga xush kelibsiz. Keyin shunchalik ishonch bildirib menga nima deydi, yordam bergan uchun avvalambor kattakon rahmat. Keyin agar qanaqangi yordam kerak bo'lsa, qanaqangi ish bo'lsa, xizmatingizdaman aka. Xudo xohlasa qiyomatli ukangiz bo'laman aka. Sog' bo'ling. Baraka toping. Xush kelibsiz akajon, yana bir bora. Rahmat. Shunday qilib qiyomatli aka sizni uyingizda o'g'irlik qilgan.
Bu ayol bizge nima gaplar demadi ya? Hamma gapiga ishonamizmi? Umr bo'yi yiqqan terganimizni, mashinamizni sotdik hattoki. Hammasidan xabardor edi. Xabardor emas, hammasini boshida u bor edi. Hozir meni bir narsa hayron qoldiryapti-da. Xo'p, nima hayron qoldiryapti? Bu Bahrom aka aka demang, o'g'ri deng, o'g'ri. Xo'p, o'sha o'g'ri. O'sha o'g'ri Bahrom aka shunchalik bizni hali nima deydi, ishonchimizga shu darajada kirgandiki, bu pulni o'g'irlamasdan o'zimizdan so'raganda ham hamma pulimizni berishga tayyor edik. Sababiki aytayapman-ku, juda ham nima deydi, bizning munosabatlarimiz, oilaviy bordi-keldilarimiz bor edi. Bilmayman nima qildim. Bu bunday qilmasdi. Agar shunday qilganda qayergadir ketib qolgan bo'lardi. Voy ayyori. Uyimizda o'g'irlik sodir bo'lganini bilib, hol ahvol so'rashga keldi. Yana 500 dollar berib ketdilar. Voy makkori. Shuncha pulingizni o'marib qilgan ishini qarang. Hurmatli tergovchi, hozir meni yana bir narsa hayron qoldiryapti-da, qarang. Bu odam bilan tijoriy hamkorligimiz bor. Bir necha marta Angrenga borib keldik. Ha, to'g'ri. Lekin u yerga borganimizda u odamni hurmat qilib kutib olishlari, izzat-ikrom qilishlari u odamga, hattoki qo'y so'yib kutib olgan kunlari ham bo'ldi-da. Men o'yladim, shuncha obro'-e'tibor qayerdan ekan? Bu odam qo'lini qayerga cho'zsa yetarkanda deb o'yladim-da men ham. Aka, Angrendagi o'sha odamlar uni sheriklari bo'lgan. Bular hammasi uyushtirilgan. Bularni mana biz tengiga yetdik. Hammasi isbotlandi. Voy tulki. Bular hammasi birga o'tirib uyushtirgan bularni. Sizlar sodda bo'lib ishonib qo'ya qolgansizlar. Tulki deya ayyor ekanda unsam ha. Shuning uchun firibgarlardan ehtiyot bo'lish kerak. Aytishadi-ku, sinalmagan otni sirtidan o'tmaydi.